O'tgan 3 hafta davomida mamlakatning turli burchaklaridan BBC bilan gaplashgan o'zbekistonliklarning so'zlariga ko'ra, koronavirus chekka qishloqlarga ham kirib bormoqda. Shu vaqtga qadar koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq xabarlar asosan poytaxt Toshkent bilan cheklanib qolayotgan edi. Biroq hududlardan kelayotgan xabarlar virusning aholi zich yashamaydigan qishloqlarga ham kirib borayotganidan darak bermoqda. Mavzuning nozikligini hisobga olgan holda BBC taqdim etajak hikoyalardagi guvohlarning ismlari o'zgartirib berilmoqda. Jizzax viloyatining bir tumanidan bo'lgan Madina o'zining o'qituvchi ekanini aytadi. U bundan 2 hafta muqaddam maktablar ochilishiga tayyorgarlik davom etayotgan paytda koronavirusga majburiy ravishda test topshirgani haqida so'zlaydi. Tuman sessiyasiga borib test topshirdim. Natija manfiy chiqqani, ammo 2 hafta davomida o'zimni izolyatsiya qilish, uydan tashqariga chiqmasligim, ishga bormasligim zarurligini aytishdi. Madina nega natija manfiy chiqqan bo'lsa-da, unga koronavirus bemori kabi tavsiya berishganidan taajjubga tushganini bildiradi. Shuningdek, u o'zi yashaydigan savxozdagi deyarli barchada koronavirus alomatlari borligi, agar kimdir og'irlashib qolsa, qonni suyultiruvchi dorilar yordamida o'zini muolaja qilishga harakat qilayotgani haqida gapiradi. Og'irlashib qolgan odamlar bir kun uyda yotib, ahvoli yaxshilangach, ertasiga yana ko'chaga chiqib ketyapti. Kim bemor, kim sog'lom, hech kimning ishi yo'q. Kasal odamning oldiga hech kim kelmayapti. Hech kim karantinga olib ketilmayapti. Madinaning so'zlariga ko'ra, hozircha savxozda hayot shunday davom etmoqda. O'ta og'ir ahvoldagi bemorlar va o'lim holatlari kuzatilmayapti. Samarqandning olis qishloqlaridan biridan BBC bilan aloqaga chiqqan 60 yoshlardagi Anvar ham o'zi yashaydigan hududdagi vaziyatni atroflicha tasvirlab berdi. Uning so'zlariga ko'ra, qishloqdagi har ikkinchi odamda koronavirus alomatlari mavjud, ammo hayot davom etmoqda. To'y hasham, ma'rakalar to'xtamagan. Odamlar uyda usta ishlatib yotibdi. Ustalarning ham betobligi ko'rinib turibdi. Uy egasidan chanqab ketdim, suv bering, tarvuz bering deb chanqog'i qongach, yana ishiga chiqib ketyapti. Anvar o'zining ham koronavirus yuqtirib olganini aytadi. Erkakning bildirishicha, uning qishlog'ida o'ta og'ir ahvoldagi bemorlar yo'q, ammo kimdir og'irlashib qolsa, bemorni davolash uchun sharoit ham yo'q. Tez yordam chaqirsangiz keladi, qonni suyultiruvchi ukol qilib ketadi. Boshqa yordam yo'q. Anvar o'zining ukasida ham so'nggi kunlarda muttasil yo'tal paydo bo'lgani, lekin o'pkani rentgen qilish uchun o'nlab chaqirim olisdagi Samarqand shahriga borish zarurligi. Bunday noqulaylik tufayli esa ko'pchilik odamlar tahlil topshirmayotganini bildiradi. Odamlar o'zini bilganicha davolab yuribdi. Kimdir limon yeyapti, kimdir qonni suyultiradi deb turli barglarni qaynatib ichyapti. Tumanda ishlaydigan hamqishloq shifokor esa koronavirus bo'yicha mutaxassis bo'lib ketgan. U rayonga borib o'tirmanglar. Borganingiz bilan u yerda hech kim sizga qaramaydi. Shu yerda men aytganim bo'yicha davolanavering deb maslahat beryapti. Anvar kasallar ko'pligiga qaramay, to'ylar to'xtamagani haqida gapiradi. Bir xonada bemor yotsa, ikkinchi xonada to'y bo'lyapti. Odamlar bemalol kirib chiqib yuribdi. Navoiy shahriga tutash bo'lgan tumanda yashovchi Nodir iyul oyi oxirida kasalxonalar bemorlarga to'lib ketgani, natijada boshqa joylar ham bemorlarni davolashga moslashtirilganini ma'lum qiladi. Nodirning aytishicha, o'sha kunlarda o'zi ham koronavirus yuqtirib olgan va kasalxonaga yotgan. Shifokorlar bemorlarga yaxshi qaragan bo'lsa-da, kislorod konsentratorlarining o'tkir yetishmovchiligi kuzatilgan. Odamlar konsentratorlarni navbatma-navbat ishlatishga majbur bo'lishgan. Biroq Nodir hozirda ushbu tumandagi vaziyat barqarorlashgani, sog'liqni saqlash tizimi tartibli ishlayotganini aytadi. Namangan tumanlarining biridan BBC'ga qo'ng'iroq qilgan Nilufar o'zining shifokor ekani, butun yoz davomida koronavirus bemorlarini davolashda ishtirok etgani, sentyabr oyiga kelib o'zi ham kasallanib qolgani, ammo tibbiyot xodimi bo'la turib o'ziga davolanish uchun joy topilmaganini iddao qiladi. Uning so'zlariga ko'ra, u ishlagan koronavirus bemorlari uchun moslashtirilgan bino odamlarga to'lib toshib ketgan. Bemorlar hatto yerda yotishga majbur bo'lgan. Mahalliy mas'ullar esa koronavirus tasdiqlangan tahlil natijalarini rasmiy statistikaga kiritmaslikka
ko'rsatma bergan. Nilufar o'zi kabi ko'plab hamkasblari koronavirus yuqtirib olgani, ammo munosib davolanishga imkoniyat topa olmayotganini qo'shimcha qiladi. Mustaqil tasdiqlashning imkoni yo'q ushbu hikoyalar fonida ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari chekka hududlarda vaziyat jiddiylashib borayotgani ta'kidlangan ko'plab xabarlar qoldirmoqda. Biroq koronavirusga aloqador ayrim xabarlarda poytaxtda ham vaziyat u qadar emasligi aytiladi. Taniqli restorator Bahriddin Chustinning Facebook'da yozishiga ko'ra, uning bir oydan ko'proq o'tgan bemorligining birinchi yarmi Toshkent shahridagi shifoxonalardan birida o'tgan. U ushbu shifoxonada boshidan kechirganlarini shunday tasvirlaydi. 3 kunda bir u bo'limdan bu bo'limga kislorodsiz, shifokor nazoratsiz, hamshiralar aravada eshik oldiga tashlab ketishar edi. 3-chi qavatga bitta zina ko'tarilib, so'ngra o'tirib, 1 soatda chiqar edim. Eng qizig'i hali to'liq davolanmay turib, bo'lim boshlig'i 2 marta menga javob berib yuborgan. 1 marta hushimdan ketib, 2 kunga qoldirishgan. 2 kundan so'ng esa maksimal kislorod bilan saturatsiya 77, isitma 38.5 bo'lib turgan bir paytda yana o'sha bo'lim boshlig'i ukamga telefon qilib, akanga allaqachon javob bo'lgan. Sizlarni chiqarib yuborish uchun Milliy gvardiya chaqirish kerakmi? Qo'limda bosh vrach qo'l qo'ygan qog'ozlar turibdi. Biz uni davolab bo'ldik. Endi uni kasali ruhiy, unga psixolog kerak, deb dag'dag'a qilgan. Vaholanki o'sha paytda psixolog emas, kislorod kerak edi. Bir vaqtning o'zida Yuksalish umummilliy harakati mas'ul idoralar rahbarlari koronavirus infeksiyasi tarqalishi bilan bog'liq vaziyat yuzasidan xolis axborot berishga chaqirilgan bayonot e'lon qilgan. Bayonotda koronavirus bilan bog'liq statistikaning ishonchli ekani savol ostiga olingan. Harakat Sog'liqni saqlash vazirligi 29 sentyabr soat ertalabki 10 holatiga ko'ra kasalxonalarda 3139 bemor davolanayotgani to'g'risida xabar bergani, ammo bu raqamlar haqiqiy manzarani o'zida aks ettirishiga shubha bildirgan. Uyda davolanayotgan bemorlarning umumiy sonichi, agar tibbiyot muassasalarida davolanayotgan bemorlar bor yo'g'i 3139 nafar bo'lsa, nega hali ham shifoxonalarda joy yetishmayotgani haqida xabarlar kelmoqda va zudlik bilan yangi joylar tashkil etilmoqda. Masalan, birgina Toshkentda qo'shimcha ravishda 10 mingta yotoq o'rinlari tashkil etish rejalashtirilgan. Bundan tashqari bayonotda koronavirusga test topshirishda hanuz qiyinchiliklar mavjudligi va test tahlili natijalari ham aholi orasida ishonchsizlikka sabab bo'layotgani borasida so'z boradi.